Assalamualaikum aziz g'allarolik yoshlar. Ilmziya o'quv markazida siz kutgan top 3ta yangilik. Bulardan birinchisi Ilmziya o'quv markazida yanvar oyidan boshlab o'zining ingliz sinfidan IELTS hamda sefer guruhlariga Xolmurodov Anvarbek start berdi. Hi, my name is Anwar. I got a 7 score on the IELTS test. If you have a high level of interest in getting IELTS and CEFR certificates, I want to invite you to our educational center, which is called Ilmziya. Sizlar uchun ikkinchi yangiligimiz. Xabaringiz bor, Ilmziya o'quv markazida huquq fanidan kurslar davom etmoqda. Endilikda siz davlat organlariga hujjat qilayotgan bo'lsangiz, dastlabki suhbat asosida hamda psixologik testlar jarayoniga biz bilan tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Va nihoyat bizda 3-chi yangilik. Ona tili, matematika, O'zbekiston tarixi, ya'ni majburiy fanlardan Ilmziya o'quv markazida yanvar oyidan kurslar o'z faoliyatini boshlamoqda.